hazratni bir mashhur duolari bor edi. Dinni xodimi bu bo'lsin dedi. Men shuni tushungan edim. Va hazrat dinni xodimlariga eng zo'r nasihatni o'sha nashriyot yigitlari eslab qolishgan menimcha. Hammani birdan chaqirib qo'yganlar, hammamiz yig'ilganmiz. Yig'ilganimizni menga qarab gapirganlar, ammo alaq qilib ketgan. G'alati bo'lib ketganman. O'shanda shayx aytgandan keyin endi kimdadir haddidan oshib bo'lganmi, nimadir eshitganlarmi yoki umumiy nasihat qilib qo'yib deganlarmi, shunda bir zo'r misol keltirganlar. Islom aravasiga xizmat qilganlar islomni aravasiga chiqib borib manzilga yetib boradi deganlar. Xizmati asnosida manzilga yetib oladi. O'ziga foyda. Shuning uchun illo billo bironta dedilar. Endi shayx bo'lib turib, o'sha hammasini ustida bo'lib turib hech kim dedilar, anaqa xayoliga keltirmasin dedilar. Men aravani itar olmadim deb o'ylamasin. Hamma aravani ustida. Agar xizmatdan bosh tortsa yoki katta ketsa boshqasi aravadan tushib qoladi, bo'ldi, manzilga yeta olmaydi. U ehtiyoj yo'q deb endi bo'lib ham shayxdan eshitilsa, hamma joyiga tushgandi. Men qarab gapiraladi, undoq qilib turib. Endi u yerda ko'proq mustaqil ish qilayotgan man edim, menga ko'proq taalluqli ham bo'lgan deb o'ylayman o'zi aslida va keyinchalik sal bo'ladi-yu odamda baribir telefondagi anaqaga o'xshaydi, zaratga o'xshaydi. Olimlar zarat berib turadi, joy-joyiga tushirib turishdi, xizmat qilingan.